assalomu alaykum do'stlar kinomaniyaga xush kelibsiz bugun e'tiboringizga 2023 yilda suratga olingan fantastik va ujastik janrdagi vaqt girdobida nomli filmni taqdim etamiz qulayroq o'rnashib oling va men boshladim sara va maykl ismli er xotinlar cho'l bo'ylab ayolning raqqa chalingan otasini ko'rgani yo'lga chiqishgandi kutilmaganda ular nimagadir urilib ketishadi biroq mashinadan chiqishgach uni hech qayeri tirnalmaganligini ko'rishadi maykl yo'lni davom etishni taklif qiladi biroq olis olisdan ularni kimdir poylab turar va ortilaridan qora mashinada taqib qilib kelayotgandi notanish ularga yetib olib mashinalarni turti orguday harakat qiladi bundan qo'rqib ketgan maykl yaqin orada joylashgan tinchlik nomli restoran tomonga mashinani buradi sara bu ularni qo'rqitmoqchi bo'lgan qandaydir bezori yigit ekanligini aytib erini tinchlantiradi va otasiga biroz kechikishlarni xabar qilmoqchi bo'ladi biroq bu g'alati joyda aloqa ishlamasdi er qotinlar telefon bor yoki yo'qligini so'rash uchun shu yerdagi so'nggi imkon nomli tamaddixonaga kirishga qaror qilishadi ichkariga kirishgach Michael shu yerda tushlik qilishga sarani ko'ndiradi bundan so'ng unga to'yni orqaga surishni taklif qiladi bunga sabab esa agar otasi olamdan o'tib qoladigan bo'lsa ular uchun muhim bo'lgan bu kun azaga aylanib ketishi aniq edi sara esa janjallashib qolmaslaridan oldin bu mavzuni yopishni taklif qiladi ularning oldiga kelgan ofitsiyantdan esa kofe va bir stakan suv berishini so'rashadi qiz esa bu yerda tirik odamlarni ko'rganligidan xursand ekanligini aytadi sara tamaddixonadagi boshqa bir xo'rrandalarga e'tibor qaratadi bu yerda yana yolg'iz qiz va qari er xotinlar o'tirishgan qari ayol bu yerdan chiqishdan bosh tortgach ularning oldiga menejer keladi buyurtmani keltirgan ofitsiant bu qariyalar anchadan beri shu yerda o'tirganliklarini aytib ularga ikkita tanga beradi ularni esa musiqa avtomatida qo'shiq qo'yish -ko uchun ishlatish mumkin edi maykl tangalarni ishlatishga qaror qiladi va buni qarangki ular ancha yillar oldin o'zlari yozgan musiqa albomini eshitib qolishadi sara bu haqida ofitsiantga aytadi u esa bunga javoban bu yerga hali mashhur insonlar kelmaganligini aytadi qiz to'satdan telefon haqida eslab qoladi va ofitsiant tashqarida taksofon borligini aytadi bu gapni eshitgan maykl esa ikki ming yigirma uchinchi yilda ham eskilik sarqitidan foydalanyapsizlarmi degan ma'noda tirjayib qo'yadi va ovqatni o'zlari bilan olgan holda yo'lni davom etishga qaror qiladi sara esa oshpazga biroz pul berib u uning otasini eslatib yuborganligini aytadi er xotinlar oltmish oltinchi shassi bo'ylab yo'llarini davom etishadi biroq kutilmaganda yana nimagadir urilib ketishadi va qiz bu hodisa o'tgan safargi joyda sodir bo'lganligini qiladi bu vaqtda cho'lning qayerlaridadir er xotinlarni taqib qilayotgan qora toyir ularning suratlarini tomosha qiladi bundan so'ng uni ikkita tanga yonida qoldirib ketadi tamaddixonada o'tirgan menejer oldiga ofitsiant qiz va oshpaz kelib er xotinlarga achinayotganliklarini aytishadi biroq menejer ularga bu yerda ishlashlari uchun rozi bo'lishgan kelishuv haqida eslatadi ularning mijozlarga achinishlari mumkin emasdi er xotinlar bu paytda to'g'ri yo'lda adashib qolganliklari sabab urushib qolishadi va kutilmaganda taqibchining qora mashinasini ko'rib qolishadi Duh ko'paygan sarai nima bo'layotganligini aniqlash uchun haydovchi oldiga boradi biroq uning so'yloq tishlarini ko'rgach duxi o'chib ketadi va tezda mashinaga qaytib gazni oxirigacha bosadi qiz kutilmaganda yoqilg'ilari tugayotganligini ko'rib qoladi va kutilmaganda yana o'sha tamaddixonaga duch kelishadi boshqa yo'llari qolmagach taqibchidan qutulish uchun yana o'sha yerga kirishadi sara ularni taqib qilayotgan shaxs odam emasligini aytadi va politsiyaga qo'ng'iroq qilish uchun taksofon oldiga keladi go'shakning narigi tomonidagi politsiyachi to'g'rirog'i tamaddixona menejeri taqibchi haqida eshitgach qizdan yordam kuchi kelmaguncha tamaddixonaga kirib turishini so'raydi ular esa 2 soatdan so'nggina yetib kelishlari mumkin edi bundan so'ng sarosimaga tushgan mayklning oldiga kelgan menejer bu yerda ular xavfsizlikda bo'lishlarini aytib uni onu tinchlantiradi uning so'zlariga ko'ra ular o'ngga emas chapga yurganliklari sabab yana shu yerga qaytib kelishganmish Michaelning GPS hech qanday burilish yo'lini ko'rsatmaganligi haqidagi gapiga menejer bu yerda hech qanday GPSlar ishlamasligini aytib javob beradi oxir oh, oqibat menejer er xotinlarga charchaganliklarini va yo'lni davom etishga kuchlari yetmasligini aytadi va mehmonxonada tunab qolishni taklif qiladi sara ofitsiyant qizdan ularga tanga berishini so'raydi biroq kutilmaganda qo'llari bog'langan xo'rranda qiz ularga o'z tangasini berishni istayotganligini aytib qoladi qizni to'xtatgan menejer uni o'tirgan joyiga oliborib qo'yadi va uning telba ekanligini aytib ular unga ancha ko'nikib qolganliklarini ta'kidlaydi bundan so'ng saraga tanga beradi va qiz taksofonga kelib otasiga qo'ng'iroq qiladi biroq otasi uni negadir eshitmasdi menejer esa bu vaqtda tinmasdan ko'z yosh to'kayotgan boyagi qizni xonalardan biriga olib kiradi va u hali tayyor emasligini aytishiga qaramasdan erkak uni xonaga uloqtirib yuboradi er xotinlarning oldiga kelgan oshpaz ulardan ovqat qanday chiqqanligini so'raydi va saraga qandaydir xabar yozilgan qog'ozni qoldiradi biroq shu onda paydo bo'lgan menejer uni olib qo'yadi qog'ozda esa qosh yozilgan edi menejer er xotinlarga xonalari tayyor ekanligini aytib ularni mehmonxonaga olib ketadi qaysidir onda erkak sarani ismi bilan chaqiradi bu esa uni ikkilantirib qo'yadi shuncha vaqtdan beri maykl uni qizaloq deb chaqirgandi xolos qo'shni xonaga qaragan qiz boyagi qo'li bog'langan qizning oldiga qandaydir odam kirayotganligini ko'radi va xona derazasi muz bilan qoplanadi sara eridan bu yerdan ketishni o'tinib so'raydi biroq menejer ulardan xonaga kirishni talab qila boshlaydi biroq er xotinlar qochishga qaror qilishadi va menejer ularga yetolmay qoladi oshpaz va ofitsiyant qiz bu safargi xo'rrandalarga yordam berishni taklif qiladi biroq u bunday qilolmasliklarni va ular baribir ham qaytib kelishlarini aytadi er xotinlar yo'llarida davom etishadi sara to'satdan yana ularni taqib qilayotgan maxluqni ko'rib qoladi va tamaddixonadagilarning u bilan tillari bir deya taxmin qiladi bu vaqtda ko'ngilchang oshpaz menejerga er xotinlarga yordam berishni taklif qilib xo'jayinlarga qo'ng'iroq qilishni so'raydi bu taklifni rad qilgan menejer esa bunday qiladigan bo'lishsa bor budlaridan ayrilishlarini aytadi odamlar esa busiz ham o'lishdan to'xtashmasdi kutilmaganda saraga otasi qo'ng'iroq qilib ortga qaytmasliklarini so'raydi biroq bu saraning otasi ovozida gapirgan oshpaz edi er xotinlar yana ko'rinmas narsaga urilib ketishganda qiz bu safar to'xtamasdan yo'lni davom etishni so'raydi shu onda yana paydo bo'lgan taqibchi er xotinlarni quvishni boshlaydi ular yana tamaddixona yonidan o'tishadi biroq sara to'xtamasdan yo'lni davom etishni so'raydi maykl bu ketishda taqibchidan qutula olmasliklarini tushungach srazi mashinani burib boshqa tomonga ketishga qaror qiladi va bu qanchalik g'alati bo'lmasin ish beradi biroz o'tgach sara qayerga ketayotganliklari noma'lum ekanligini aytadi yoqilg'i esa tugay deb qolgandi oshpaz esa bu vaqtda katta xo'jayinga o'zi qo'ng'iroq qilishga qaror qiladi biroq u sara va Michaellarga bo'lgan rejalarni o'zgartirishni istamasligini ta'kidlaydi mashinani to'xtatgan qiz umrbod bunday yuraolmasliklarini aytadi Michael esa bunga javoban ular qandaydir vaqt girdobiga tushib qolishgan bo'lishlari mumkinligini aytadi ularning taqibchilari esa ular yo'lda qolishlarini istardi shu sabab u xotiniga yo'ldan chiqib cho'lni kesib o'tishni taklif qiladi ofitsiant qiz esa bu vaqtda er xotinlarning hali tug'ilmagan aybsiz bolalari uchun ham boshliqlarga qarshi kurashishni taklif qiladi yashash uchun tamaddixonada ishlash haqidagi kelishuvga esa ular o'sha vaqtda narigi dunyoga ketmasliklari uchun buni o'zlari tanlaganliklarini biroq bu hayotni havas qilarli deb atash xato ekanligini aytadi cho'l bo'ylab tentirab yurgan er xotinlar yana yo'lga chiqishadi u yerda esa ag'darilib ketgan o'z mashinalarini ko'rishadi uning old oynasida esa qon izlari bor edi yaqinroq borib qarashgach allaqachon o'lganliklarini tushunishadi bundan so'ng yonginalarida taqibchi paydo bo'ladi va maykl uni do'pposlamoqchi bo'ladi biroq uning o'tkir tirnoqlaridan qattiq jarohatlanadi yana mashinalari oldiga gə qaytib kelgan er xotinlar notanish taqibchidan qochishni boshlashadi va tamaddixona yonidan uch marta o'tib ketishadi to'rtinchi martada er xotinlar baribir bəra ham tamaddixona tomonga qayrilishadi va mayklni ichkariga -gə kirgizgan sara menejer bilan gaplashgani jo'naydi xodimlarning so'zlariga ko'ra u ularni anchadan beri kutayotgan emish tashqariga chiqqan sar yaqin orada turgan taqibchi va menejerni ko'radi menejerning so'zlariga ko'ra u shunchaki o'z o'ljasini kutayotgan emish ular esa muqarrar o'limni cho'zishayotgan edi menejer ular avariyaga ge uchraganliklarini va hozirda yo'lda qon yo'qotib yotganliklarini biroq hozircha tirik ekanliklarini tushuntiradi bu joy esa bo'lajak marhumlar tamaddixonada so'nggi bor tushlik qilolishlari uchun barpo qilingandi bundan so'ng tinchlik mehmonxonasining xonalaridan birida tinchgina narigi dunyoga jo'nashlari mumkin edi taqtchiga kelsak bu nargi dunyoga olib ketuvchi eltuvchi bo'lib u ularni anchadan beri kutib turgandi sara esa bu muqarrar ekan maykl bilan o'layotganligidan xursand ekanligini aytadi menejer esa ortiq chidab turolmaydi va unga yordam berishga qaror <laughs> qilib agar <laughs> kurashishsa tirik qolish uchun imkon borligini <laughs> ma'lum qiladi biroq buni bir <laughs> birlari uchun emas farzandlari uchun qilishlari lozim edi menejer oshpazga er xotinlarning mashinasi kalitlarini berib xo'jayinga qo'ng'iroq qilgani ketadi va sara va Michaellarning ishida xato ketgan bo'lishi mumkinligini aytadi u esa ularning ishini allaqachon ko'targanligini va endi ularga yordam bera olmasligini aytgach menejer oshpazga belgi beradi va u yo'lga chiqadi tamaddixonaga yugurib kirgan sara esa hayotga qayta olishlari uchun Michaeldan bo's olishni boshlaydi oshpaz va eltuvchi bir birlarga lo'pma lo'p kelib urilishgach sara birinchi bo'lib ko'zlarini ochadi tamom do'stlar tomosha qilganingiz uchun rahmat film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring videoga layk like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi sahnalarda uchrashguncha xayr